بسم الله الرحمن الرحيم. الفاعل فاعل. الفاعل اسم تقدمه فعل مبني للمعلوم أو شبهه. فاعل اسمدر undan oldin keladi. فعل فعل معلومه مبني بولاد يعني معلوم فعل keladi yoki uning shubha keladi. Ma'lum fe'lning shubha ismi fa'il, sifati mushabbaha va masdarlardir. Hozir misoldan yana bir tushuntirib beraman. Va dalla ala man fa'ala al-fi'la va ish harakatni kim qilganligiga dalolat qiladi. Aw qoma bihi yoki fa'il bilan ish harakat qoim bo'ladi. Nahvu ja'a al-haqqu haq keldi. Ja'a fe'l mozi ma'lum, al-haqqu fa'ila. Wa faza as-sabiqu farasuhu peshqadam g'olib bo'ldi. Uning oti. Chavandoz ekanda, demak bu yerda faza mozi fe'li, as-sabiqu uning fa'ili. As-sabiqu shibh fe'l, farasuhu izofa bo'lib, shibh fe'lning fa'ili bo'lyapti. Farasuhuni raf qilayotgan narsa as-sabiqu. Chunki ismi fa'il sabaqa fe'lini amalini bajaradi. Tushunarli bo'ldimi? O'sha shibhuhu deganini ma'nosi mana shu. Wa yakunu zohiran va zamiran ومذكرا ومؤنسا ومفردا ومثنى وجمعا. فاعل ظاهر اسم بولاد، ضمير بولاد، مذكر ومؤنث مفرد تثنيه جمع بولش ممكن. فاذا كان مؤنثا انث فعله بتاء ساكنه في اخر الماضي وبتاء المضارعة في أول المضارع نحو سافرت زينب وتسافر دعد والشجرة أثمرت أو تثمر. أجر فاعل مؤنث بولسا أنين فعلهم مؤنث قلنادا ماضيني أخردا سکلی تا بلن، مزارینی اول دا تا بلن. مثلا سفرت زینبو، زینب سفر قلده. برینچه زینب که قرمز مؤنس بگنلگی اچون فیلن آخریه تا قوشتگ. دعدو سفر قلده. دعدو قز بلن اسمه. شنو چون یوسفرون تو سفرو قلب مؤنس که ایلن تردگ. الشجرة أثمرت درخت ميوة بيرد أو تثمر يعني ميوة بيرد قلب فيلنهم مؤنسك أيلان تردك. ويجوز ترك التأنيث إن كان منفصلا عن الفعل أو ظاهرا مجازي التأنيث أو جمع تكسير مطلقا نحو سافرت أو سافر يوم دعدو. مؤنسلك علامتنا ترك خلش جايز بولاده اگر فعل بلن فاعل ارتسه ده فاصله كلسه اجرتوچ كلسه بر اسم تشب قلسه ارتگه یاكي مجاز مؤنس ظاهر بولسه یاكي جمع تكسير مطلق بولسه. مثلا دعدو قزبالان اسمي ده سافرت اليوم دعدو دسك o'zi jumla to'g'ri bo'lardi. Endi shu yerda o'rtaga al-yawma ismi tushganligi uchun safara al-yawma da'du deyish ham joiz bo'ladi. Chunki o'rtada al-yawma bor. Muzakkar qilib keltirsa bo'ladi fe'lni. Asmarat aw asmara shajaratu daraxt bu majoziy muannas. Ya'ni o'zi shajarun daraxt edi, shajaratun tiq qo'shildi, bitta daraxt degan ma'noni berdi. Shunda asmarati shajaratu deb muannas qilsagan bo'ladi yoki asmara shajaru desak ham to'g'ri bo'laveradi.
Chunki bu majoziy muannas, ko'chma ma'nodagi. Haqiqiy muannas emas-da. Shunda fe'lini muzakkar kelishi joiz bo'ladi. Ja'at aw ja'al ghilmanu aw al jawari. Ghilman bu g'ulomni ko'pligi. Bola, bolalar degani. Shunda ja'atil ghilmanu qilib muannas keltirsak ham bo'ladi yoki ja'al ghilmanu desak ham bo'ladi. Bu yerda mutlaq jam'a taksir, siniq jam bo'lganligi uchun yoki ja'atil jawari yoki ja'al jawari desak bo'ladi. Jawari bu joriyani ko'pligi, cho'ri degani. O'zi muannas, lekin ko'pligi, siniq ko'plik bo'lganligi uchun fe'lni muzakkar yoki muannas keltirish joiz bo'ladi. Va idza kana musannan aw jam'an yakunu al-fi'lu ma'ahu kama yakunu ma'al mufradi. Agar fa'il ikkilik bo'lsa yoki jam bo'lsa, fe'l birlik bilan qanday bo'lgan bo'lsa, shunday bo'ladi. Ya'ni birlik holatida qoladi degani. Masalan, iqtatalat toifatani. Ikki toifa urushdi. Bu yerda toifatani ikkilikda turibdi, lekin fe'l birlikda qolaveradi. Wa faza sabituna va sobit turuvchilar g'olib bo'ldilar. Bu yerda as-sabituna fa'il ko'plikda turibdi, faza fe'li birlikda turadi. Qoladi. Ya'ni biz o'tgan darslarda aytuvdik, fa'ilni mufrad, tasniya, jamligiga qarab fe'l o'zgarmaydi, balki mufrad holicha turadi, qoladi degan edik. Mana doskada faza sabiqu peshqadam g'olib bo'ldi. Faza mozi fe'li. As-sabiqu fa'ili. Fa'illik alomati raf mana ko'rinib turibdi. Endi g'olib bo'ldi peshqadam uning oti. Uning otida demak zamir bor ekan, shuning uchun izofa birikmasi bor. Va mana farasudagisi zammali o'qilyapti. Nima uchun? Sababi as-sabiqu fa'ilun qolipiga ya'ni ismi fa'il bo'lib sabaqa fe'lini amalini qilib mana buni raf o'qilishiga sabab bo'lyapti. Demak, bu fa'il. Qaysini fa'ili desa, as-sabiqun fe'lni fa'ili emas. Fe'lni fa'ili mana. Shunda bu buni fa'ili farasuhu as-sabiqun fa'ila hisoblanadi. Bu kam uchrasa-da, lekin uchraydi.